Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Videomizni oxirigacha ko'ramiz. Zo'r joyimiz bor, arzon narxda. Lokatsiyamizga qaranglar. Bu yoqda Xorazm televideniyasi, Shoshilinch больница mo'ljalimiz. Bu yoqda Polvon do'kon. Shu yo'l ustida sotiladigan 3 xonali kvartiramiz bor. 3-etajda xonalar отдельный, ajoyib kvartira, birgalikda ko'rib chiqamiz. Like bosib kutib qolamiz. Ketdik. Hurmatli obunachilarimiz, joyimizga yetib keldik. 3-etaj, 4 etajli дом. Так. Kirganda yana keyin koridor, har bir xonamiz alohida. Joyimiz remontini ko'rib turibsizlar. Tushuntirib o'tiribmiz. Bu yoqda спальня, bu yoqda yana bir спальня, bu yoqda zal. Bir chetdan ko'rib boraveramiz esa. Boshlash санузел larimizni ko'rsatib beramiz. Санузел larimiz отдельный. Bu yoqda unitaz yine, счётчик lar hamma narsasi joyida ana. Unitaz toza. Bu yoq vanna. Vannamiz круглый kafel bor, потолок larimiz plastik. Смеситель lar hamma narsasi ishlab turibdi. Oyog'imizda ham plastik. То есть kafel. Bu xonamiz кухня bo'lgan, bu yoqqa o'tirib qo'yibdilar кухня ni. Shuning hisobidan bu yer ham 4-xona hisob bo'lib turibdi endi. Agar eshik qo'yib beradigan bo'lsangizlar, ichli xona bo'ladi bu yer ham. Xolos, hozir детский спальня lar ham bo'ladi. Bu 6 2lik veranda bu. Ikkiga bo'lib qo'yibdilar. Yarmi zala o'tgan hozir. Gaz plitalarimiz bor. Zamonaviy котёл larimiz bor, stabilizatorlar hammasi bor, ishlab turibdi yurtdoshlar. Bu yoqda kanalizatsiya to'shkalar, водопровод to'shkalar chiqib turibdi. Endi xonalarimizni ko'rsatamiz. Bu xonamiz основной zalimiz 560 310 razmeri плюс balkon ham bor bu yerda. Eni 3, uzunligi 2 metr. Shuning hisobidan bu yer hozir почти 7 metrdan o'tib turibdi. Так. Bu yoqda спальня. Спальня miz razmeri zal bilan bir xil 560 310. Endi amallab yashasam bo'ladi. Пока keyin masalan pulingni turib remont etaman deydiganlar ham bo'ladi-ku. Aynani tagida registrlar joylashgan, aynalarimiz aqua. Bahasi ham zo'r bahada yurtdoshlar. Bu xonamiz спальня, спальня mizni потолок lari yana oqlangan. Xullas endi без ремонт, lekin amallab yashasa bo'ladi. Aynani tagida registrlarimiz bor yana. Hammani ko'rsatdik yurtdoshlar. Yo'l usti ber. Marshrutdan muammo yo'q. Ajoyib место, qo'shnilar ham yaxshi. Plani точно shu 6-mikrorayon, 4-mikrorayonning plani. Maktab bog'chadan muammo yo'q. Bahasiga keladigan bo'lsak, 350 million so'm yurtdoshlar. Bemalol ekranda berilgan nomerlarga chiqinglar. Like, подписка so'rab qolamiz yurtdoshlar. Подписка bossangizlar, birinchilardan bo'lib turib bizning videolarimizni ko'rasizlar. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.